Jo'rabek Soloyonda 2 xonali kvartiramiz chiqdi. Shu joyni sizlarga tanishtirib o'tamiz. Jihozlari bilan, remontlari ham a'lo darajada, zamonaviy постельный котёл ham bor. Qani ketdik, shu joyni tushiramiz. Yani Jo'rabek Solonni yonidan. Hurmatli do'stlar, 2 xonali kvartiramiz Jo'rabek Solonning orqasida, birinchi qavatda ekan. Giraverish eshiklari, mana ko'rib turganingizdek demir eshik, ajoyibgina remontdan chiqib turibdi, jihozlari bilan. Aziz yurtdoshlar. G'olib xolos hamma narsasi bor. Bu yonimizga yana kirgandan прихожка miz uzun, xonalar alohida alohida. Bu yerimizda санузел, hojatxonamiz. Потолок gacha kafel bo'lgan. Потолок larimiz plastik bo'lgan. Gaz, свет, suv muammosi yo'q bu yerlarda. Bu yonimizda ayollarimiz uchun oshxonamiz. Ko'rib turasiz, yana oshxonamiz. Так, yana devorlarimiz oboy. Pastlarimizga g'orlar to'shalib, devorlarimizga oboy urilib, ajoyib bo'lib turibdi. Bu yerimiz mehmonxonamiz. Mehmonxonamizda televizor, холодильник hamma narsamiz turibdi. Bir olib ketadigan narsasi ishi narsani olib ketadi. И birda kursi bor ekan, kursini olib ketadi. Konditsionerimiz ham turibdi, aziz yurtdoshlar. Jalyuzi hamma narsa bor, двухконтурный котёл larimiz ham bor. Turibdi. Lyustra, pustra hamma narsa bor. Devorlarimiz endi oboy bellarimiz ekan. Eshiklar ham almashgan, oynalar, oyna eshiklar almashgan bu yerimizda. Bu yerimizda спальня miz. Ko'rib turganingizdek, спальня miz ham, спальня mebellarimiz ham turibdi. Jalyuzilar, hamma narsa bor, g'olib xolos hamma narsa bor bu yerimizda ham. Aziz yurtdoshlar, joyimizni narxi ekranda yozib qo'yamiz. Videoni to'liq o'tkazmasdan ko'ringlar. Ko'pisi o'tkazib beradi, narxicha, narxicha deydi. Narxini обязательно yozib qo'yamiz. Nazir ham, adresini ham yozib qo'yamiz. Endi adresini ko'rsatib turibmiz hamisha. Shunday bir joylarni. Shunday bir joylaringiz bo'lsa, mulklaringiz bo'lsa, sotchak bo'lsangizlar telefon qilaveringlar bemalol. Sotib tez qulay sotib berib turibmiz. Bu joyimizni lokatsiyasi Jo'rabek Soloyonda aytildi. Shundan bir do'stlaringiz qidirib bilgan bo'lsa Jo'rabek Soloyondan tarqatinglar. Like, подписаться chiqmasin.